Motor muammosidan ko'pchilik bezovta. Muammo yechimi ayni fursatda. Mano bor joyda yo'q savob. Mano tarjimasi bar kamol. Mano motor yog'ining haloli. Qo'y va quv bemalol. Qora asfalt motor oziqasi u. Motor miya bo'lsa miyaning musiqasi u. Moshin soat bo'lsa soatning daqiqasi u. Yoki haydovchining ikkinchi rafiqasi u. Motor yog'i mano o'zingga tasanno. Sensiz motorni qo'shish ham aslida bemano. G'arbiy va sharqiy Yevropadan kelgan dori beradi shifo motorning qolmasa madori yo'q ishlatiladi faqat motor uchun go'yoki hafizning qo'llari faqat motor uchun tezlikka ham nafas yam yashil tabiat seni otang bo'lsa mashinani u qilar tarbiya da qimirlaydi bu qotgan burchak u bilan mashin go'yoki yangi tushgan kelinchak har narsaning yangisi yaxshi yangisi ko'rsatar bu manol undan boshqasi esa safsata manol bor joyda yo'q savob manol tarjimasi bar kamol manol Motor yog'ining haloli Qo'y va quv bemalol Manol bor joyda yo'q savob Manol tarjimasi bar kamol Manol Motor yog'ining haloli Qo'y va quv bemalol 1 2 3 gacha sanaguncha kuch ishlatmasdan burchini bajarar gulguncha motor to'satdan muzlagan mahal manol yordam kuchi bodi jadval maza qilasan agar yuzingga shamol ursa motor esa maza qiladi unga manol sursa xohlasang ishlama xohlasang tishlama lek hayot lazzatin faqat o'zingga bag'ishlama uzog'ingni yaqin qilsa demak u formada aytilgan moy surilsa demak motor normada yo'l uzun lekin Chang to'zon uzoq yo'l yaxshi faqat cherik bo'lsa muzon tun shahar ichida chiroqlar xavfsirar yashil chiroq hatto svetoforlar bo'ysunar choraha tunlar og'ushi ko'chalar mashin motori manol bilan o'lchanar manol bor joyda yo'q savob manol tarjimasi bar kamol manol motor yog'ining haloli qo'y va quv bemalol manol bor joyda yo'q savob manol tarjimasi bar kamol manol Motor yog'ining haloli Qo'y va quv bemalol Qo'y va quv bemalol Qo'y va quv bemalol Qo'y va quv bemalol Motor muammosi hal bo'ldi